Hozir sizlarga zo'r joy qo'ydim, qarab turinglar, yaxshilab. Aka, hozir loyihani olganmiz, dom. Domni ko'rinishi, vizual ko'rinishi. Bu dokument. Apazalar, bu bosh reja. Ha, bu yerda parkovkalar, joylar bo'lar ekan. Hammasi joyida. U tomonda xullas domlar bo'ladi, Dom aka. 40 metr eniga dom bo'ladi, ikkita podyezdlik. Mana domda loyihasi. Hamma yo'g'i tayyor. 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 Qurishga tayyor. Tadbirkor, o'sha biznesmen akalar, misol dom bilan shug'ullanadiganlar bemalol kelib murojaat qilishlari mumkin. Dom bilan shug'ullanmagan ham qilsa bo'ladi, sababi dokument tayyor. Chaynab qo'yibsiz-da. To'ppa-to'g'ri tayyorlab qo'yganman. Kadastrlar hammasi joyida. Hurmatli obunachilar, buni hamma loyihasini, to'liq videosini YouTube ga joylayman. Bemalol o'tib qaranglar yoki chatda kommentariyaga plus, olovcha nima qo'ysangiz ham shuni tashlab beraman lechkangizga, ko'ringlar. Yaxshi joy. Binoning oxirigacha 40 metr eniga. 40 metr. 40 ta kvartira tushadi. Ha, baqa polniy dom tushsa bag'da parkovkasi, zeleniy zonalar. Aka, domdan tashqari endi hammaning o'zining ideyasi bor. Olgandan keyin yeringizni 4 ta kottej qilsa ham sig'adimi bu yerga? Sig'adi. 4 ta kottej, zamonaviy kottej, gaz, suv, svetdan muammo bo'lmaydi. Mana gaz, suv, kanalizatsiya hammasi joyda. Olib kelib berasiz, yordam beramiz. Gazga ulasa bo'ladi, kottejlar bo'lsa. Bu joyda xohlasanglar biznes zapravkani yurgizsanglar ham zo'r joy. Yo'lda bo'yida. Bitta kiradigan joyi, bu tomondan ham. Kerak bo'lsa orqadan ham yo'l bor. Kirsa bo'ladi 3 ta joydan. Moykani qo'shib beraman deyapti o'sha. Olinglar deyapti. Mana sizlarga zo'r imkoniyat. 4 etajga dom, Dahbed Mafiya. Undan keyin Shinam rezident. Mana bu joy. Joyimiz srochno sotilyapti, 12 suti, gaz, suv, svetdan muammosi yo'q, kottej, dom qurishga imkoniyati ham bor.